bismillahi rohmanir rohim alhamdulillah vassalotu vassalamu ala rasulilloh va ala alihi va wa mavvala mabad assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh ota onaga yaxshilik qilish va ularning haq huquqlari borasidagi suhbatimizning navbatdagi bo'limini boshlaymiz bugungi mavzu xidmatul validayni sababu li jannati ya'ni ota onaga xizmat qilish kriş, jannatga kirishning sabablaridan hisoblanadi mana shu mavzuga tegishli hadislarni o'rganamiz bismillahi rohmanir rohiym an abi umaat roya rasulullohma jannatuka va naruka ravahu ibn moja ibn mo'ja rahimahulloh rivoyat qilgan o'zlarining sunanlarida keltirgan hadis abu umoma roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi u kishi aytadilarki bir kishi kelib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga yo ollohni rasuli ota onaning farzand zimmasidagi haqlari nima deb so'radi shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ular ikkisi sening jannating va jahannamingdir dedilar bu hadis sharifni ibn mo'ja keltirganlar hadisning ma'nosiga ko'ra ota ona farzandning yo jannati bo'ladi yoki jahannami bo'ladi ota onaga farzand yaxshilik qilsa uni ko'nglini olsa xizmatini qilsa unga nisbatan e, farzandlik burchini ado qilsa shu ota ona sababli bo'lib jannatga kiradi agar buning aksini qilsa ota onaning roziligini olmasa ota onaning xizmatini qilmasa ota onaning ehtiyojlariga yaramasa ularga keskin gapirsa gap qaytarsa oq bo'lsa u ana shu ota onaga qilgan jinoyatlari sababli jahannamga ketadi mana shuni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'ta qisqa iboralar bilan bizga ogohlantirdilar ota onaning farzand zimmasida qanday haqqi bor deganlariga bu savolga javoban ota onang seni yo ya jannating yoki jahannaming dedilar ota onaga yaxshilik qilsak alhamdulillahi robbil alamin dunyoda ham oxiratda ham jannat bizga naqd bo'larkan agar buni aksini qiladigan bo'lsa alloh asrasin insonning dunyosi ham oxirati ham barbod bo'larkan <laughs> نوبة باتج الله نين رازل وطا انا نين رازل عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رضا الله في رضا الوالدين، وسخط الله في سخط الوالدين. اخرجه الحاكم وصححه البيهقي. كذا في الدر المنثور. abdulloh ibn umar roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday dedilar ollohning roziligi ota onaning roziligidadir ollohning g'azabi ota onaning g'azabidadir dedilar bu hadisni imom hokim o'zlarining mustadrok nomli kitoblarida keltirganlar va sahih hadis ekanligini ta'kidlaganlar undan tashqari imom bayhaqiy ham bu rivoyatni keltirganlar va yana abdulrul manfurda ham hadis rivoyat qilingan bu hadisga ko'ra ollohning roziligi dunyo sabablarida ota onaning roziligiga bog'liq qilib qo'yilgan biz ollohning roziligini topishlik maqsadimiz bormi ollohning huzurida yuzimiz yorug' bo'lishligini niyat qilganmizmi ota onaning roziligini olishimiz kerak nima qilib bo'lsa ham dunyoda ota onaning roziligini olishimiz kerak ota onani jerkish ota onaga qarshi yurish ota onaning ehtiyojlariga quloq solmay ularni zaruratlarida bakor kelmasdan har turli bee'tiborliklarni qilsak ollohning g'azabi o'sha ota onaning g'azabi bilan bog'liq ekanligini esdan chiqarmasligimiz kerak mana bu hadis sharif sizu bizlarga ota ona bilan bo'ladigan muomalalarda o'ta jiddiy va o'ta xassos e'tiborli bo'lishligimizni talab qiladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan boshqa bir hadis bor u zot sharif aytadilarki kim ota onasini keksalik paytida topsa yoki otasini yoki onasini keksaygan paytida topsayu jannatga kirolmasa bu inson xor bo'pdi xor bo'pti xor bo'piti deganlar ya'ni jannatga kirishlikni ota onasi bor insonlar uchun ishi oson ana shu tirik paytida ota onasining xizmatini qilib duolarini olib biroz imkoniyati bor ularning ehtiyojlariga ularning rohatlariga xizmat qilib qolsa inshaalloh jannatga shu ota onaning roziligi orqali erishadi aksi bo'lsa allohning g'azabiga erishadi shuning uchun biz allohning roziligini istarkanmiz ota onaning roziligiga qattiq urinishimiz kerak ota onaning g'azabi ollohning g'azabiga sabab bo'lishligini bu hadisi sharifdan bilar ekanmiz juda ehtiyot bo'lishimiz kerak ota onani g'azabini keltirib qo'yishlikdan mana shu sababli yuqorida kelgan oyatlarda Ta alloh taolo vala taqullahuma uffin dedi ota onangga uf demagin uf degan kalima eng kichkina eng kam e'tiroz hisoblanadi ufniki aytma deyapti alloh taolo undan yuqori tanalar qo'lini paxsa qilib gapirishlar o'zini biroz uch to'rt so'm pul topib olib ota onaga nisbatan yani, buyruqbozliklar bu juda xatarli bu juda xatarli farzand ota onaning g'azabidan ollohning g'azabidan qo'rqqan qadar qo'rqish kerak chunki shu sabab deyaptilar ota onangning g'azabi ollohning g'azabiga sabab bo'ladi ollohning g'azabi ota onaning g'azabiga bog'liq deyapti payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu o'rinda avvalam ta'kidlaganimizdek albatta ota onaning g'azabi ollohning g'azabiga sabab bo'ladi lekin ota ona farzandga olloh harom qilgan ollohga isyon qilish kerak bo'lgan jinoyatga buyuradigan ishlarda haqli bo'lmaydi ya'ni bir ota o'g'liga o'zini millatiga xiyonat qilish yoki harom narsalarga shug'ullanish jinoyatlarga tashviq targ'ib qiladigan bo'lsa bola ularga itoat qilmasa bunda otaning g'azabi ollohning g'azabiga bog'liq deyilmaydi yuqorida aytganimizdek fala <laughs> unday vaziyatlarda ota onaning jinoyatga buyurgan buyruqlariga farzand itoat qilmaydi va albatta vasohimaruf dunyoda yaxshilikni davom etaveradi otasi baribir onasi ularga yaxshilik qilaveradi ularning xatolari ularning nuqsonlarini yuziga solmaydi farzandni haqqi yo'q ba'zi savollar kelyapti birodarlar ota onasi bilan ota bilan ona o'rtasidagi kelishmovchiliklarga bolalar aralashishi farzandlar bunga haqlari yo'q otaga aql o'rgatishlikka onaga buyruq qilishlikka haqlari yo'q ota, ota bilan ona o'rtasidagi munosabatlar ular o'zlari hal qiladi farzand va vasohibuhuma fi ma'rufa dunyoda ma ularga yaxshilik qilaveradi ota onani taftish qilmaydi ularni orqasidan qilgan ishlarini xato bo'ldi deb yuziga solmaydi otaning onaning hurmati bor ularning ko'ngli qalbi og'rib qolishligidan juda qattiq xatarda xuddi jahannamga tushib ketishlik olovga o'zini tashlab yuborishlikdan naqadar ehtiyot bo'lsa ota onaning xafa qilib qo'yishlik oqibatlaridan ham shu qadar ehtiyot bo'lish kerak chunki darhaqiqat ota onaning g'azabini keltirsa to'g'ri ma'noda ota onaga itoat qilmasa ota onaga ya'ni nonko'rlik qiladigan bo'lsa u darhaqiqat jahannamga ketadi undan ehtiyot bo'lishlik uchun ota onaning ko'ngliga qarashligi kerak bo'ladi al validu avusatu abuabil jana ota jannatning o'rta eshigi hisoblanar ekan jannat eshiklarining o'rtasi ota ota hisoblanar ekan mana shu bob va an abi dardo roziyallohu taala <tuh> anhu anhuqol samiatu rasulallohi sollallohu alayhi vasallam al validu asatu abuabila الوالد أوسط أبواب الجنة فاحفظ ذلك الباب أو ضيئه رواه الحاكم وقال صحيح والبيحقي وكذا في الدر المنثور أبو الدرداء رضي الله تعالى عنهُ دَنْ رواية قلنا ده رسول الله صلى الله عليه وسلم دَنْ اشتم وزاد شندي ديدلر أتا جنة إشكلارنين أور o'sha şey, eshikni yo saqlab qol yoki e, zoyi qil bu seni qo'lingda buni imom e, hokim o'zlarining mustadroklarida keltirgan ekanlar hadisni sahih deb hukm aytganlar imom bayhaqiq ham bu rivoyatni keltirganlar durrul mansurda ham ushbu rivoyat keltirilgan bu hadisi sharifdan olinadigan manfaat ota jannatning farzand uchun eshiklarini o'rtasi hisoblanadi xohla bu otani xizmatini e, qilib yaxshilik qilib otaning duosini olib ko'nglini topib o'sha jannatning eshigini asrab qol xohla xohlamasang ixtiyor sanda otaga yaxshilik qilmaslik oqibatida jahannamga ketib qolasan bundan ogohlantirish xohla uni qil xohla buni qil degani xohlasang yomonlik qilaver degani emas yaxshilik qilib yo yaxshilikka erish yaxshilik qilmasang xotirjam bo'lma sening boshingga yomonlik <laughs> keladi degani bu o'sha yomonlikdan asralaman saqlanaman degan inson otasiga yaxshilik qiladi ota onaga mehr ko'zi bilan qarash qabul qilingan haj savobiga teng yoki bir qul <laughs> ozod qilishlikka teng va ibn masudin وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما من ولد بار ينظر إلى والديه نظرة, نظرة رحمة إلا كتب الله له بكل نظرة حجة مبرورة قالوا وإن نظر في يوم مئة مرة قال, قال الله أكبر وأطيب رواه البيهقي في شعب الإيمان وكذا في المشكات ibn abbos roziyallohu taolo anhumodan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday dedilar qaysi bir o'g'il qaysi bir farzand ota onasiga yaxshilik qiluvchi farzand o'z ota onasiga mehribonlik nazari bilan qarasa alloh taolo uning har bir qaragan mehr ko'zi mehr nazariga qabul qilingan hajning savobini beradi shunda sahobalar so'rashdi işte. agar bir kunda yuz marta shunaqa qarasa ham shunaqa savob beradimi de deganda payg'ambar alayhissalom alloh akbar va atiyab dedilar ya'ni olloh bir marta qarasa qabul qilingan hajni savobini beradi deyapsiz yuz marta qarasak ham beradimi degan savol xuddi bera oladimi deganga o'xshagan savol shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ha bera oladi demadilarda allohu akbar dedilar olloh buyuk zot siz o'ylab tasavvur qilolmaydigan ajrlarni berishdan qo'rqmaydigan zot va alloh va taolo attiyob zot yaxshilikka yaxshilik bilan javob beradigan zot alloh taolo bir bandaga yuzta hajning savobini bersa xazinasi kamayib qolmaydigan zot siz unaqangi fikrlarda insoniy tushuncha bilan o'lchovingizni toraytirmang agar payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning bu bashoratlariga umid savob umidida amal qilsangiz ota onangiz tirik ekan har kuni bir qancha haj savobini qo'lga kiritish imkoniyatingiz bor bu imkoniyatni qo'ldan boy bermaslik kerak hadisi sharifni imom bayhaqiy shuabul iymon degan asarlarida va mushkotil masobihda ham bu rivoyat keltirilgan ekan yana shu ma'noda ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عن رواية قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا نظر الولد إلى والده يعني فسر به كان للولد عتق نسمة، قيل يا رسول الله وإن نظر ثلاثمائة وستين نظرة قال الله أكبر من ذلك الدر المنثور وعن بيخقي ibn abbos roziyallohu taolo anhumdan rivoyat qilingan hadis bu hadisni durrul mansurda keltirgan ekanlar va imom bayhaqiq ham rivoyatni keltirganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar agar bola o'zining otasiga ya'ni e, otani yuziga xursand bo'lib ya'ni tabassum bilan mehr ko'zi bilan qaraydigan bo'lsa bola uchun bir qul ozod qilganlik savobi yoziladi shunda so'raldi yo ollohni rasuli agar uch yuz oltmish marta bunga qarasachi ya'ni otasiga uch yuz oltmish marta qarasa o'shanaqa savob bo'ladimi deganda payg'ambar alayhissalom allohu akbar mindalik dedilar alloh taolo buni bera olishlikdan ham buyuk zot siz allohning ajr savob berishlik masalasini kichik sanamang past sanamang banda o'lchovi bilan o'lchamang alloh taolo savob ajr berishlikda o'zining xazinasi kamayib qolmaydigan zot degan ma'noda allohu akbar minzalika siz o'ylayotgan fikrdan ko'ra Ta alloh taolo ulug' buyuk zotdir dedilar mana bu bashoratlardan hadisi shariflarda kelgan bu ta'limotlardan manfaatlanib foydalanib ota onalarimiz tirik ekan ulkan ajrlarni qo'lga kiritib olishligimizni xal subhanava taolo bizlarga nasib qilsin ota onamizni xizmatini qilish bir bandani allohning muhabbatiga sazovor qiladigan ishlardan bu fursatni bu muhlatni g'animat bilib unga amal qilib borishimizda o'zi tavfiqimizni ziyoda qilsinva bihamdik nashadu ala ilaha illa anta vatu ونتوب اليك واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. حينما رددت يا رب